Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Alisher Uzoqovning Cover Up reytingi past va hech qanday foydasi yo'q ko'rsatuv ekanligini Instagram sahifasida yozib qoldirdi. Alisher Uzoqov muxlislardan ranjigan ko'rinadi yoki telekanal ma'muriyati The Cover Up ko'rsatuvini reytingi past deya tanqid qilishganmi? Alisherning shashti past. Uning Instagram sahifasida qoldirilgan postni bir ko'ring. Ertaga 20:00 da The Cover Up reytingi past va hech qanday foydasi yo'q ko'rsatuv. Ko'rib qolinglar, balki bu so'nggi mavsumdir. Efirdan olib tashlanar. Jonli ijroning bizga keragi yo'q-ku. Biz dalshe fonogramma aytamiz va eshitamiz deb yozib qoldirdi Alisher Uzoqov. The Cover Up loyihasining keyingi dasturlari efirga uzatiladimi yoki yo'q, buni vaqt ko'rsatadi. Lekin Alisher Uzoqovni kimdir qattiq ranjitgani bilinib turibdi. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.